assalomu alaykum barcha barchangizga do'stlar bugungi videoroligimizda o'yna kodini chiqarishga qaror qildim nastroykaga kiramiz videoniminid uch dga o'tkazamiz Menda shu turgan ekan Xo'p, kodni man hozir siz e, sizlarni ekranlaringizga kattalash chiqartirib beraman mana shu kodni belgilaymiz do'stlar Xo'p, e, kartaga kiramiz m 1 xo'sh frestm olamiz hozir xo'sh do'stlar ana endi qarang ma'lum muddatda o'zini joylarini belgilab qo'ygan qayerni ko'rish imkoniyati bor mana bu oyna tarzda sherigingizni u tomondan kelayotgan sherigingizni ko'ra olasiz и mana bunisiga e'tibor beramiz do'stlar вообще классноdbu agar сетовой игра do'stlar bilan o'ynayotgan bo'lsalaringiz bu вообще cчоткий kodda kelayotgan raqibni birdan o'zingiz ham sezib ko'rasiz mana bu pozitsiyalardan ham yana bir ikkita nimalari bor manga eng yoqadigani mana bu joy yoqdi hozir ko'a sizlarga ham ko'rsatib o'tamiz mana shu joyga e'tibor beramiz do'stlar kanalimizda yangi bo'lganlar bo'lsa подписка tugmasini bosib qo'yinglar chunki keyingi videolar bundan ham qiziqarli bo'ladi do'stlar har bitta videomiz yangilik bilan chiqaryapmiz endi yani eski videolarni xudo xohlasa sekin asta yo'qotishni boshlaymiz yangi yangi videolar yangiliklar bilan chiqamiz mana bu eshikka ham e'tibor beramiz bu vashe mana bu yerda salonvoy bo'lsa orqada ana shu saloновойchiк zo'r ishlaydi lekin xo'sh mana bu tomonda ham o'tib ketdik qarang burchakni ham ko'rsa bo'lar ekan bu yerdan hozircha manimcha dasturda shular boshqa kartaga endi obzor qilib ko'rmadim tepani ko'rsa bo'lar ekan mana pastdan turib tepani ha tepa tomonni ko'rsa bo'lar ekan ho'p do'stlar dasturdi faqat shular ja, kimda qanaqa savollar bo'lsa savollaringizni komentariyada kutib qolaman xo'sh do'stlar keyingi videolarda urish nimalarni man kodlargacha ko'rsatib o'taman xo'sh shaxsan o'zim counter strikeda qanday e, kod qo'yib serverlarga kiraman endi setavoy igralar <laughs> serverlarda qanday kodlarni qo'yib o'zim kiraman o'shani ham video qilib sizlarga kontent yaxshi bo'lishi uchun o'shani ham video qilib chiqaraman qaysi kod qaysi nimada joyda yaxshi ishlaydi iloji boricha o'shalarni ham tushuntirib o'taman ho'p do'stlar <laughs> kanalimda yangi bo'lganlar bo'lsa подписка tugmasini bosib qo'yinglar <laughs> chunki keyingi videolarni o'tkazib yubormasligingiz uchun barchaga omad tilagan holatda xayr deb qolamiz do'stlar salomat bo'linglar